Bugun dam olish kunisi. Ha, bugun dam olaman. Faqat eshikni hech kimga ochmaylik. Kim kelsa ham ochmaymizmi? Kelishdik. Haliyam zvonok qo'ymabdi. Kim ekan? Dadam. Necha soat o'tib ketdi? Haliyam ketmadimikin dadam? Kim ekan? Dading ekan. Nima yig'layapsan? Dadam bechora bizni ko'rgani ataylab uzoq qishloqdan kelgan. Eshikni ochaylik, iltimos. Bo'pti, bor eshikni och. Keling dadajon. Uydagi seni o'riging pishuvdi. Birinchi bo'lib o'zingni og'zing teksin deb olib keldim-da, jon qizim. Yaxshi o'tiribsanmi? Qodirov, tabriklayman, qiz ko'rdingiz. Yusupov, tabriklayman, qiz ko'rdingiz. Qiz? Men qiz ko'rdimmi, opa? Nahotki? Opa, qiz ko'rdimmi men? Ah, qanday yaxshi. Ey, qanaqa bolasan? Qiz ko'rganingga shunchalik xursand bo'lyapsan? Ey aka, menga eshik ochadiganim tug'ildi. Aka, Qizlar bor bo'lsin, begoyimlar bor bo'lsin.